UFC janglarini tomosha qilib daromad topishni xohlaysizmi? Endi bu juda oson. Omad silkasi orqali ro'yxatdan o'ting va promokodga Vodiy so'zini kiriting. Shundan so'ng Telegramdagi menejerga yozing, u sizga hisobingizni real pullarga to'ldirib beradi. Omad silkasi va barcha to'liq ma'lumotlarni Telegramdagi Vodiy MMA kanalimizda yozilgan. Sen aytdingki, Charles Oliveira endilikda bo'sh turgan chempionlik kamari uchun jang qiladi. Maxachevdan kamarini olib qo'yishgani seni hayratga soldimi? Men uchun ham bu kutilmagan holat bo'ldi. Agar Maxachevdan kamarini olishsa, u holda Jonsdan ham olib qo'yishlari kerak. Men Islomning o'rnida bo'lsam, Arman Sarukan bilan jang qilgan bo'lar edim. Keyin esa oktyabr Abu Dabida Jack Madalena bilan, lekin u uni xohlamadi. Seningcha Ilya Topuria Charles Oliveirani mag'lub qila oladimi? Balkim ha, Oliveirani jag' sohasi nozik, uni har safar ko'rib kelamiz. Agarda Topuria uni parterga tushira olsa, balkim g'olib bo'ladi. Yarim yengil va yengil vazn o'rtasida naqd 10 kilo tafovut bor va Ilya Topurianing bo'yi past, bu albatta unga ustunlik beradi. Nima deb o'ylaysan? Navbatdagi janging Justin Gaethje bilan bo'ladimi? Ha, buni inkor qilmayman. Agarda Topuria g'alaba qozonsa, albatta meni jangga chorlaydi. Gaethjeni mag'lub qila olsam, kamar uchun navbatdagi jangchi men bo'lishim aniq. Rejalarim oktyabr oyida Abu Dabida jang qilish. Aslini olganda, men aprel oyida Miami qirg'oqlarida jang qilmoqchiman. Bu albatta ajoyib tarix bo'lar edi. Seningcha Ilya Topuria bilan janging UFC'da eng shov-shuvli jang bo'ladi deb hisoblaysanmi? Ha, albatta. Jon Jones va Tom Aspinallarning jangidan so'ng bu eng shov-shuvli kecha bo'lar edi. Chunki buning tarixi bor. Biz Topuria bilan avvallari London otellarida urushib ketgan edik. Bular hammasi kinolardagidek qiziqarli. Men o'ylayman, UFC Ilya uchun unga mos keladigan jangchilarni topib berishadi. Holloway yarim yengil vazniga zo'rg'a vazn qilib chiqqan edi. Volkanovski esa Topuria jangidan 3 oy oldin Maxachev tomonidan chuqur nokaut qilingan edi. Josh Emmettning yoshi 37 da. Bryce Mitchell stoykada juda sust jangchi. Michael Chandler ushbu jangchilarni barchasini mag'lub etgan bo'lar edi. Do'stlar, kim UFC janglarini muntazam kuzatib borayotgan bo'lsa, demak ushbu jangchini yaxshi taniydi. Paddy Pimblett Maxachev bilan jang qilgan jangchilarni yengib kelmoqda. Sizningcha Topuria Oliveirani mag'lub eta oladimi yoki Paddy'ning fikriga qo'shilmaysizmi? Menimcha Ilya uchun Charles Oliveira juda yirik jangchi va parterda o'ziga xos usullarga ega va albatta Oliveira yana o'ziga chempionlik kamarini qaytarib oladi deb o'ylayman. Agarda sizda boshqacharoq variant bo'lsa, buni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Jigar, do'mboq qo'lingiz bilan like bosishni unutib qo'yapsiz-ku. Ko'rganda ko'rishguncha.